Qizlar, qalaysizlar, asalchalarim, yaxshimisizlar? Qaranglar, bugun hozir men sizlarga shunaqa zo'r narsani ASMR qilib ko'rsataman. Menga bugun shunaqa zo'r подарочек keldi. Mana bakerydan. Men buni malinani juda yaxshi ko'rishimni bilib jo'natib yuborishibdi. Yeb ko'ramiz, bismillah. Начинка sini qaranglar. Malina и мороженое ekan ichida. Bilmadim. Вообще mazali, juda ham. Keyin san jo'natishibdi, buni qaranglar. Buni ham yeb ko'rmasdan iloji yo'q. Buni bitta yeb ko'ramiz. Шоколад вообще бомба. Воздушный bo'lgan. Пачка 5. Заказ qilib ko'rmasanglar bo'lmaydi, qizlar. Pastga nomerlarni yozib qoldiraman.